Uch do'st xotirasi. Bugun men o'ynab emas, kulib emas, yig'lab yozdim. Hayolimga nima kelsa yuragimdan to'kib yozdim. Yozib yig'ladim uzoq, yig'lab yana yozdim. Satrlarim ko'z yoshimga aralashib ketdi. Sezdim, so'zlarim chiroyli emas, satrlarim ham tekis emas. Bu she'r emas, yurakning og'rig'i boshqa narsa emas. Qalbimda yig'ilgan dard qog'ozga tushdi bugun. Sukunat gapirdi, ko'nglim jimgina yig'ladi bugun. 1989-yil maktab ostonasi, bolalik izi, qo'lda daftar, ko'ngilda nur, beg'uborlikning o'zi. Kunlar uzun edi, orzular osmondek keng, hech kim o'ylamasdi vaqt bir kun shunday o'tishini. Teng qo'ng'iroq sadosi quvonch edi, darslar ham shodlik, kulgularda yo'q edi hech qayg'u, hech yolg'izlik. O'shanda do'stlik abadiydek tuyular edi, bolalik degan fasl hech qachon tugamasdek edi. 1999 so'nggi qo'ng'iroq yangragan dam. Biz kulgan edik, bilmasdik bu oxirgi beg'am dam. Hech kim o'ylamadi yillar bizni ayrar deb, kulgularimizni sog'inib ko'zlarga nam to'lar deb. Yillar o'tdi, har kim o'z yo'liga ketdi sekin. Hayot degan daryo har kimni olib ketdi sekin. Lekin yurakning bir burchagida qoldi o'sha damlar, birga kulgan beg'ubor musaffo o'tgan onlar. 2005-yil 15-iyun, og'ir kun, og'ir dam. Vahob do'st ketdi, jim qoldi ko'ngil, jim qoldi olam. Osmon ham o'sha, yer ham o'sha, odamlar ham o'sha. Faqat bitta ovoz yo'q edi, jim qolgandi ko'cha. Janoza ortidan qaytganda dunyo tor tuyuldi. Sukunat ham og'ir, nafas ham og'ir tuyuldi. Shunda birinchi bor angladim bir haqiqatni. Inson ketganda o'zgarar ekan insonning dunyosi. Yillar o'tdi, o'zimga taskin berdim, o'tar dedim, vaqt davo bo'lar dedim, yurakdagi og'riq ketar dedim. Lekin vaqt davo emas ekan, faqat o'rgatar ekan. Ayrim dard inson bilan birga yashar ekan. 2026-yil yanvar 29, yana bir og'ir dard. Sherzod do'st ketdi, yurakka yana bir tushdi og'ir zarb. Hali bu alam bosilmay turib taqdir yana urdi. Fevral 12, sohib do'st ketdi, sukut dilni burdi. Shunda angladim, yurak sinmas ekan, cho'kar ekan, bir zumda emas, sekin sekin botar ekan. Ko'z yoshing to'kilmasa ham ichingda dard o'sar. Inson ba'zan yig'lamay ham juda qattiq yig'lar ekan. Ba'zan tunlar uyg'onaman jim bo'ladi tunlar. Xotiralar kela boshlar birin-ketin o'sha kunlar. Go'yo ortimdan chaqirgandek bo'lasizlar. Ba'zan o'girlaman, hech kim yo'q, jim turar bu zamon.
o'zimga o'zim deyman: ey ko'ngil, aytchi rost, do'stlarga achinib yig'laysanmi yo o'zingga xolos? Ularsiz qolganingga achinib yig'layapsanmi yo o'tgan kunlarni eslab jim kuylayapsanmi? Javob topolmayman, savollar ko'p, juda ham ko'p. Ayrim savollarga javob bermas ekan bu hayot, chunki ayrim dardlar javobsiz yashar ekan, ayrim og'riq inson bilan birga yashar ekan. Ba'zan yig'laysan, lekin ko'z yosh chiqmaydi, yig'i ichingda qolar, yurakni tark etmaydi. Ko'z yosh yurakka to'kilsa zahardan achchiq bo'lar ekan, sekin sekin insonni ichidan yemirib olar. Do'stlar, qachon yig'lamiz? Tiriklikda bir bor mangulikka singib ketmasimdan yig'laylik, iltimos. Zor Najmiddin do'st, faqat janoza xabarin berma, bir kun barchani yigʼ, kulgularimizni yo'qotma. Bir o'tirib jim qolaylik, birga sukut saqlaylik, birga kulolmasak ham birga eslab qaraylik. Chunki inson ketgandan keyin aytilgan so'zlar yurakni yengillatmas, faqat og'ritar izlar. Vahob, Sherzod, Sohib, ismlaring dilda qolar. Yillar o'tar, vaqt o'tar, lekin xotira qolar. Inson ketar, ammo do'stlik o'lmas. Shunday ekan, yurakdagi ba'zi ismlar mangu yashar ekan. Vaqt o'tar, biz ham bir kun shu yo'lga tusharmiz. Sukunatli tunlarda sizlarga qo'shilarmiz. Lekin o'sha kun kelguncha bir bor iltimos, do'stlar, tirikligimizda bir bor yig'laylik, bir bor. Bir kun kulolmasak ham birga jim o'tiraylik. So'z topolmasak ham xotirani jim tinglaylik. Chunki inson ketgach aytilgan har bir nido yurakni yengillatmas, og'ritar yana. Erta degan so'zga ishonma, ey do'st. Ba'zan erta kelmaydi, tugaydi umr zamon. Shuning uchun do'stlar, bugunni qadrlaylik. Tirikligimizda bir bor yig'laylik, bir bor yig'laylik. Ayanchli taqdir. Ba'zan yuragimni xotiralar ezadi. O'tgan kunlar bir ko'z oldimdan o'tadi. Kechagi kulgularim qulog'imda jaranglaydi, lekin ular qaytmaydi. Kecha yonimda yurganlar bugun yo'q bo'ladi. Ismlar qolar, ovozlar esa jim bo'ladi. Suratlarga qarab yurak sekin og'riydi, lekin ular qaytmaydi. Ba'zan tunlari uyg'onib ketaman jim, hech kim yo'q, faqat sukut va xotiralar men bilan. Yuragim ichida bir nido qayta yangraydi, lekin ular endi qaytmaydi. 16 yoshimni eslayman, beg'ubor kulgular. 18 yoshimni eslayman, ishonchga to'la kunlar. 20 yoshimni eslayman, orzularga to'la tunlar. Lekin ular qaytmaydi. Shunda yuragimdan bir nido chiqadi asta: ey taqdir, meni o'sha yillarimga qaytar bir nafas. Hech bo'lmasa bir lahza, bir on, bir soat, bir nafas. Lekin vaqt ortga qaytmaydi.